assalomu alaykum kanalimiz a'zolari bugun yana men feruza sizlar bilan birgaman bugun yana ulitkalar haqida gaplashamiz bugun qisqacha video qilib olmoqchiman ya'ni uh, o'tgan uh, videomizda ko'rsatilgandek ya'ni 2 kun o'tdi uh, kecha syomka qila olmadim, faqatgina bugun qilyapman mana o'tgan safarga olgan итка ochib chiqqandi Sizlarda bo'lsa bularni endi to'rfini yengilab qo'ydim sizlar ham uh, ulitka ochib chiqqandan ke keyin hammasi och bo'lgandan keyin iloji bo'lsa to'rfini yengilanglar ya'ni yangi to'kib uh, tashlab tglan to'kib tashlab yangi to'r solib ustiga ulitkalarni solib qo'yinglar chunki bir hafta uh, bir haftadan ikki hafta, hafta davomida bu ulitkalar uh, bitta to'rfda turadi bu уже bitta to'rf dima qilib uh, ayniydi aynagandan keyin ulitkalarga albatta zarar tegadi shuning uchun aynigan to'rfdan olib tashlaymiz da yangi to'rfga solamiz ko'pchiliginglar savol beryapsizlar nega mani ulitkalarim tez bolachalar o'lib ketyapti deb buni sababi eski torfida qolib ketyapti chunki ikki hafta bir xillarniki uch haftagacha qolib ketyapti ya'ni ochib chiqqandan keyin yangi torfga o'tkazishimiz kerak yangi torfga qanaqa o'tkazamiz ya'ni biza salat bayi qo'yamiz konteyner ichiga salat bayi qo'yamiz bir bir yarim soatdan keyin ulitkalar hammasi bayi ustiga chiqib olgan bo'ladi keyin yangi konteynerga sekin ko'chiramiz Uh, mana shu tariqa hozir ko'chirib oldim video qilish sal esimdan chiqib qolibdi uh, mana hozir ko'chirib olganimdan keyin mana video qo'ydim ya'ni shuni eslatib o'tish uchun mana hammasini chiroyli qilib tozalab yangi torf solib ulitkalarni bir sidra cho'miltirib ya'ni boshqa cho'miltirmayman chunki eski uh, <coughs> torflarni chiqarib tashladim endi keyingi safar uh, ikki haftaga yetadi bu torfim xudo xohlasa keyingi uh, almashtirganimda yoshlarnikini 2 hafta saqlashingiz shart emas гдe bir 4 kun 5 kunda bir marta almashtirsangiz bo'ladi juda ham kam torfi ketadi bilsangiz. qancha tez almashtirib tursangiz, ulitkalar sog'lom bo'lib o'sib oladi agar eski torfda qolib ketsa bular nobud bo'ladi chunki sal narsaga ham bilasizlar nobud bo'lishadi bular mana уже se... ilim Sike olib eshisga tushibdi bir marta cho'miltiringlar keyingi safar boshqa cho'miltirmasanglar ham bo'ladi sekin sekin qo'ldan olib keyin yangi konteynerga ko'chirsanglar bo'ladi mana ko'rgan bo'lsanglar ikkinchisini ham cho'miltirib oldim bittasi bir hafta bir hafta oralig'i bu kattarog'i hmm, kattarog'i bunisi kichkinarog'i yo наоборотmi adashib ketdim mana qo'shilib ketib qoldi chunki mana ikkita konteynerimiz juda ham yaxshi o'syapti ya'ni kontenerda ulitкаlar chiroyli o'sishyapti sizlarga yoqayotgan bo'lsa layk like, bosishni unutmanglar uh, hozir ham men uh, litaarga faqat salat bayib beryapman ertaga xudo xohlasa bularga l beraman bizani kanalimizda qoling